Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Yangiobod bozoriga kelganmiz. Bu yoqda narxlar bilan tanishtiramiz sizlarni. 5 kunlik 10 mingdan ekan, 3 kunlik 8 mingdan ekan. Bularchi? Это пекинский утка 12. 12 mingdan пекинский утка lar ekan. Aha. Это индоутки по 25. Индоутка lar 25 mingdan ekan. Они чуть больше, да, получается? Это по 15. 15 mingdan ekan, ha, bular. Aha. Siz necha puldan boradi? Necha oylik bular? 25 ming bir oylik. 1 oylik, a? Утка larchi? Bu g'oz. Ha, g'ozmi? Bular necha puldan? Bu 60 ming. 60 mingdan. Хорошо. Как ваши? Aha. Bulari kichkina ekan. Знаю, вот поголовно, как я завал за неделю. Цыплята, что ли? Все, да, цыплята. У нас, значит, где-то чумку подхватили. Здесь, скорее всего, они подхватили. Скорее всего. Bular necha puldan? Которые сам выводил, они нормальные. Они нормальные. Bu индоутка 25 ming. 25 mingdan, ha? Kattalarichi? Bu голубой фаворит. Голубой фаворит 30 mingdan, ha? Bir oylik. Pastdagilar ham shundan, ha? Ha, bir xil. Bir xil, ha? Ha, rahmat kattakon. Necha puldan bo'lyapti bular, aka? 8 ming. Necha kunlik bular? 3-4 kun. 3-4 kun. Bularchi? Bu ham 3-4 kunlik 2 ming. 2 mingdan, ha? Bularichi? 2 haftalik 10 mingdan, ha? Nomeringizni aytasizmi, telefon qilishsinmi? Ayting nomeringizni. 98. 98 lik 304. 304 67 20. 67 23. E, bozoringiz bersin. Bularingiz necha puldan bo'lyapti? Necha kunlik bular? Bir oylik. Bir oylik, a? Bormi uyda yana? Bor. Serob. Necha pul qilib berasiz bularni? Katta количество da olsa. 20 mingdan qilib beramiz. 20 mingdan. Ular ham sizdanmi? Bular bizdan. Ha? Bular necha oy, necha kunlik? 10 kunlik. 10 kunlik. Bular necha puldan? 25 tani bor. 13 mingdan, ha? Bularingizchi? Bu 2-3 kunliklarmi? Bir haftalik. 3 mingdan, ha? Bularchi? Bular 8,5. 8 ming qilib. Bu oddiy o'sha jaydari anaqa? Jaydari, bu фабричный. Buchi? Bu o'rdak. Qanaqa o'rdak bu? 12 пекинский. Пекинский, 12 dan, ha? 90 87lik. 87 lik 000 000 64 76. 64 76 kelaverasizlar. Aka, buni necha pul deyapsiz? Necha pul deyapsiz, doda, buni? 1 million? Aka, bularni necha puldan deyapsiz? Necha puldan bular? 100 ming? 100 dan? Ko'katdami? So'm, so'mdami? Ha. Bularchi необычно, nima порода bular, aka? Bular qanchadan? 150 dan qiladi. 150 dan, ha? Pul deyapsiz, aka, bu 600 dan? 600 dan ekan. G'ozlarni bilmaysiz, aka, necha pullandi? O'rdaklar? 200 dan, ha? Bu o'shani ovoz chiqmaydigandan, ha, jim yuradigan versiyasidan, adashmasam. Uni dutkamida qora shunaqa edi. Aka, bularni necha puldan deyapsiz? 400 ming, maydalari 200 ming. Maydalar 200 ming, ha? Kattasi 400, maydalar 200 mingdan ekan. Assalomu alaykum, necha pul deyapsiz bularni? Суточный 50, 10 дней вакцинированный 60. Bir kunligi 60 ming, boshqalar 100 ming ekan. А большой это? Большой 500. 500 тысяч, да? У вас таких много или только этот? Цыплят мало, трусовые есть. Есть, да? Номер скажите свой? 90, 90 966, 966 90, 90 44. 44. Necha pul deyapsiz, aka, bularni? 120. 500 dan beryapmiz. 500 dan? 500 dan. Aka, индук lar ham sizdanmi? Индук lar ham sizdanmi? Bular necha pul deyapsiz? 100 mingdan qilib beryapmiz. 200 mingdan. Ko'ra olinglar. Bular 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan, ha? Andijon qora tovuqlari маточный. Ha, tuxumga. Ha, yaxshi. Bilan 350 mingdan. Xo'rozlar necha puldan, xola? 200 mingdan. Bular ham, ha? O'rdaklarchi necha puldan? Oyog'ini ham yuvyapti. Cho'milyapti. O'rdaklarchi? O'rdaklar 100 ming deb kelishtirgan. 100 mingdan, ha?